Toshkent davlat texnika universiteti energetika muhandisligi fakulteti muqobil energiya manbalari kafedrasi dotsenti Po'lat va Dilnoza Mamnunova bo'laman. Issiqlik nasos bo'yicha o'quv kursida ishtirok etdim. Menga juda ham yoqdi, chunki bu issiqlik nasoslari aynan hozirgi kunda dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Issiqlik nasoslari bo'yicha kursda asosan biz ulanish sxemalari, issiqlik nasoslari hamda to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Menga eng yoqqani amaliyot miqyosda olib borilganligi yoqdi. Aynan Sirdaryo viloyati Bayovut tumanida biz maktabda bo'ldik. Ishlab turgan issiqlik nasos bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Aynan maktab xonalari issiqqina, qishda hech qanaqangi qiyinchilik bo'lmaydi o'quvchilarga. Aynan issiqlik nasoslari bizga kerak. Aynan muhim hisoblanadi. Issiqlik nasosi kurslariga albatta kelinglar, qatnashinglar, o'zingizga kerak bo'ladigan to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasiz.